Assalomu alaykum, Real Xorazm obunachilari, yaxshimisizlar? Yine bugün arzon kiyim-kechaklarimizni danıştırıp chiqamiz. Bir ham boshdan narx-navolarini, yangiliklar bo'ldi. Shular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Harmang. Savdolar bo'lib turibmi? Mikrofonni olib qo'yasiz. Yaxshi, rahmat. Qaraysiz, charchamang. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ishton go'naklarimiz keldi endi. Keling. Bu ham boshdan Ko'ylarimiz ko'ylardan ketaveraylik a. Mana. Bularda mana olyana tugatishgan mana. Bular 140 sotilgan, 125, 20, 120 dan qo'yib beraman. 120 ming so'mdan qo'yib 120 berasiz. Mingdan qo'yib beraman mana. Mana olib turay mana. 120 mingdan qo'yib beraman. Yana Mana shu yergacha. 120 ming so'mdan qo'yib beradilar. Buni 130 qo'yib beraman. Yana. Mana qarang. Kofta 20 ming so'm. 20 ming so'mmi? 20 ming so'm. Bundan bor. 20 Yengi ming uzun so'mdan desa, obunachilar. yengi uzuni, yeng kaltasi, yeng kaltalari 20 ming so'mdan. Uzuni kaltasi farqi yo'q axir. Yo'q, 20 mingdan beraveraman. Yana. Bulari 100 so'm. 100 ming so'm. Bu kofta 25 ming. Buni tagi bor. Yana. Past ham bormi shunday? Bor, bundan bor mana. Pachkasini ochmaganman. Mana. Past ham bor shunday 25 ming so'm. Yo'q, o'zi. Ha, o'zi Koftani 25 ming Bu so'm. koftani o'zi 25 ming. Ha, aynan. Mana bu hammasi shunday 100 mingdan beraveramiz. Keyin mana ularni, mana 50 ming sotyapmiz, 45 mingdan Yine beramiz. past ham bor ekan. Ishtoni obunachilar. bor, pori bilan. Mana shu qator shunday olsin. Mana 45 mingdan. 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan. Bulari 30 ming so'm. Podpiskalarni bosamiz obunachilar. 30. Yana 30 ming so'mdan obunachilar shunday. Bularni jo'natib 40 mingdan ko'ryapmiz. beramiz. Har doimgidek. Yana. Ikkinchi kundan yana keladi, svetlari 40 mingdan qo'yamiz. Yana. Ikkinchi kundan yana 40 ming boshlanadi. Real Xorazmdan geldik deb turib kelaverasizlar. Kelaversin, obunachilar. kofta keldi. Koftalar ko'rsating mana, svetlarni ko'rsating. Yana. Koftalarda 50 mingdan qo'yib beraveraman. Mana. Obunachilar har xil svetlaridan bor yana. Koftalar dim Yan zo'r tarafda. narsa. 50 ming so'mdan qo'yamiz. Bunaqasi yo'q. Tonika qilib mana bu nimalarni ustidan ham kiysa bo'laveradi koftalar. Mana sveti dim chiroyli turadi. Mana kalta emas, odamning egnida chiroyli turadigan kofta. Yana. 50 ming so'mdan qo'yib beramiz. 50 ming so'mdan obunachilar. Eng zo'r aksiya bu yoqqa qarating. Mana 75 70 sotilyapti. 50 mingdan qo'yib beramiz. Past ham bormi bularimiz? Pasti ham bor. Yine. Pastini ham Past ochib bor ekan ko'rsataman. obunachilar. Mana qarang. Obunachilar. Pastlar unaqa kichkina narsa emas mana ko'rsating. Yine pastlar ham keng mol, yana katta yana. Ikkinchi kundan 3 kunga 50 mingdan qo'yamiz. 3 kun. Mana, yana 3 kunga qo'yib beraylik. 3 kun 50 Ha, ming bir so'mdan. haftani olsin hali. Bir hafta 50 mingdan qo'yib beramiz. Yine. Bularniki bor. Ha, bular 50 ming so'mligini Ikkinchi kunda 50 ming so'mdan qo'yib berasizmi shunda? qo'yib beraman. Bularni 45 dan qo'yib beramiz. Mana svetlari bor. Faqat ikkinchi kundan obunachilar. Ikkinchi kundan keyin Bugundan keyin kelarsin. ikkinchi Bugundan kundan kelsa xudo bugun. turadi. Bularimiz 40 ming so'mliklar. Yine 40 ming Mana so'mdan ekan bular. Onalarimga ham 40 mingdan beraveraman. Yine. 100 so'm. 40 ming so'mdan beraveramiz uka. Keling mana 15 ming so'mdan buruklar bor. Mana. Mana. 15 ming so'm. Lekin bu velikani. Boshqa yerda 10 so'm deydi, u kichkina razmer. Bu uzun mana. Yine velikan Bo'yi kattalar ham bor, ko'rasiz. eni ham bor. Yine obunachilar. 15 ming so'mdan. Mana. Yeshimlarimizni svetlari keldi mana. Ha. Shimlarimizni svetlari dim ko'p mana. 75 ming so'mdan. 75 ming so'mdan yana. Qora, siyoh rang, maloshli ko'k mana. Qizil. Yine. Bunday qilib kiyib ketsa ham bo'laveradi. Koftaga moslab, mana. Koftalarga moslab, mana bunday qilib beramiz. Yine parni bo'lib turadi ekan. Ko'rdingiz, por qilib. Mana 50 ming, 75 mingga. Yine. Sanib. Yangi o'zini yangi kaltasi mana. 35 dan beramiz. Yine. Bu 60 so'm. 50 mingga beraman. Oling. Bular 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan 25 ming. futbolkalar. Razmerlar topiladi axir. 58 gacha. Mana ular bor, 58 gacha velika ekan. mana. Mana. Nari, mana, mana kichkinasi. Ko'rasizmi? Eng kichkinasi. Yine. Bularda ham 25 beraman. 30 so'm sotilyapti. Yine 25 ming so'mdan Beramiz. berar ekanlar yine obunachilar. Real Xorazmdan geldik desangizlar. Bularimiz 15 so'm. 15 ming so'mdan 15 ming shularimiz. Svetlari bor. 15 ming so'mdan hech 15 yerda ming so'm. futbolcha topib bilmaysizlar bunday sifatda obunachilar. 15 ming so'mdan olsin. Yine. Yetskilarimiz 15 ming so'm. Har xil variantlari bor. 10 ming so'mdan oling. Mana 10 mingdan beraveramiz. Mana. Obunachilaringiz ikkinchi kundan 10 mingdan qo'ydik. Aynen. Mana bugundan Yan qo'ydik. tarafdan o'tadi. Yine shalvarlarimiz bor. 35 ming so'mdan. Aynen. 35 ming so'm. So'mdan aynen. Olib turib, giyib hazat beraverasiz. Maza qilib kiyadi mana shimdi svetidan. Mana 25 mingligi mana undaqa palasali kichkina razmer. 25ligimiz. Katta qolgani katta mana 72 74 deydi. Hozir ko'rsataman sizga bitta veliklarimizni ko'rsataylik. Katta razmerlarimiz bor mana. Mana. Bularimiz 30 ming so'm mana. Aynen. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi. 74 gacha bor. Aynen. Tushundingiz? Eng kichkinasi shu. 30 ming Bu so'm. eng kichkinasi shu olsa bundan ham kattalari bor. Bor, bor. Obunachilar. Shortilarda kelamiz. Yetskilarimiz bor mana. 20 mingdan qo'yib beramiz. Ishtonchalar. Sanog'i lekin oz. Lekin materiali yaxshi narsa. Mana fabrishniy, mana fabrishniy narsa. Tovarlar obunachilar. Shortilarimiz 20 mingdan. Ular velikanlar 30 so'm. Kichkinalari mana ularni 25 so'm mana bolangizga. Aynen. Olinglar. 20 ming uka, bularni 25 mingdan. Mana katta razmer bular. Aynen. Kichkinalar 20, kattalari 25. 25. Bular velikani, velikani Aynen. ko'rsin. Mana shularda ham 20 mingdan qo'yib beraman buni. Mana bu ham katta narsa mana. 20 mingdan qo'yib beraman. Aynen obunachilar. 20 ming so'mdan. 20 Har mingdan xil qo'yamiz. svetlarında yeşil, göy, qora, kulrang svetlar, Ha. har xillaridan topib olasiz. Yashil svetlari ko'p. Oq deydimi, yashil deydimi, qanaqasida bor. Mana futbolkamiz 15 minglik futbolka bu yerga ham to'kkanman. Aynen. 15 ming so'mda. Eng zo'r ko'ylagimizni ko'rsatamiz. Sizni mana obunachilaringizga mana har xil sveti bor. 40 mingdan beramiz. 40 ming so'mdanmi 40 ming so'm mana. shularimiz? Ko'rsating, yaxshilab svetlarni ko'rsating. Oling. Bu yan tarafimizda yine har xil Ko'rsating 40 ming. yeşil svetləri, qızıl svetlərini, hər xillarından tapıb yetəvərəsizlər yenə obunaçılar. Yenə bir yerdən hər xil günlüklərimiz var. Bemalol gəlib turib, yenə şu yerdən xarid qılıb yetəvərəsizlər obunaçılar. Bugungi Ay, obzorlarimiz 90 shulardan ming iborat lira. obunachilar. Keyingi Bir premyera dona videolarda görüşürüz. Xayr, sog' omon bo'ling. Nima kerak?